Hammaga assalomu alaykum jigarlar, sizlar bilan har doimgidek Leon PUBG. Xo'p jigarlar, nima gap? Tinchmi, nima bo'lyapti? Yo'q bo'lib ketganimga ham necha yil bo'ldi aytaymi hozir. Bunday kiramizda, chiqamizda, типа mundoq qilamiz, YouTube'ga bam kiramizda. Hozir такой narsa ko'rsataman sizlarga. Bundoq qilamiz. Xo'p, kanalda ahvolni qaranglar, onalarida emsin. Mana qaranglar, 3 oy oldin video qo'yibdi ekanman, 661 ta просмотр bo'lgan. 3 oy oldin 3 ta video qo'yganman, uchalasi ham нормальный просмотр yegan. Xo'p, ko'ramiz, agar mana shu video нормальный просмотр yesa, comeback qilaman, har xil promolar olib yo haligilar qilib, haligilar qilib nima edi? Pul tashlab video qilamiz. Hozir 1 minutda qaytamiz. To'xtanglar bunday. Стоп. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi jigarlar. Hali men O'zbekistonda emasman-da, o'shaning uchun qotadi-da hozir VPN yoqig'ida. Xo'p, jigarlar, ketdi bo'lmasa open case'ni boshlaymiz. Hozir bu yoqqa ana O'zbekistonni puliga hisoblaganda bir 15 mingdan ko'proq, bir 18 mingchalarga to'ldirdim deya, qisqasi 156 pul kelib berdi. Ko'ramiz. Har xil case'lardan такой kichkina-kichkina case undan bundan ochib, рисковать qilib ko'rmoqchiman. O'zi hozir данный момент menga 100 kerak emas. Ну просто risk qilib ko'rmoqchiman. Katta narsa tushib qolsa, kattaroqlari tushib qolsa 100 chiqaramiz. Qani, Joe deb ochamiz. Давайте jigarim. O, нормальный 26. Yana bitta ochib ko'ramiz. 2 minus berdi xolos. Qani. Qani, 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 qani bu safar. O, нормально. 43. Да, 43. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Foydada biz, foydada biz. Ha, qotma, itbet. O, ana qotma. Bepul case'lardan faqat VK qilib qo'yibdi. Xo'sh, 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 xo'sh. Qaysi case'dan ochamiz endi jigarlarim? Ебать. Типа pastdan qanaqadir case'lardan ochish kerakda. O'zi balansim kamda onasini. Endi hozir bittada yo'q qilib qo'ysak balansni, keyin yig'lab o'tiramiz deymi, hazillashdim. Да, mana shundan bitta ochib ko'ramiz. Go, qani, bismillahirrohmanirrohim deb ochaveramiz. Давайте, yaxshi beraverar balki 30-40. O! Блядь, nima o'tmaydi bu? O'tganida 93 ida 0.35. Man реально o'tdi deb o'ylabman. O'tsa ham man 93 deb o'ylamagandim buni man. Mana bunaqa katta 200-300 deb o'ylagandim. O'shaning uchun o deb reaksiya qilib yubordim. Ну, plyus berdi. Ну, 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 ну. Да, shunaqa, короче, plyus berdi. Hisob. O'rtacha xavf qo'y. Qani, go! To'rtta yaxshi. Jicha plyus bo'lsa ham beryapti. To'q, to'q, to'q. Vo, to'xtaganda 68 ekan. Ayt yana bir marta. To'xtaganda 68 ekan. Ебать. O't. E, nima o'tmaydi? Hali o'tganday bo'ldi-ku, bunday bordi-ku. Xo'sh. 174 balans bor. Okey. Okey. Ну, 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 давай. Qaysi case'dan ochamiz? Man haligi bilmayman, qaysi case чётко berishini bilmayman. Menga kommentga yozib ketinglar, agar mabodo ko'tarilib ketsa bu video, yana bilmadim. Hali просмотр нормальный yeydimi, yemaydimi bilmayman. Agar нормальный просмотр bo'lsa, comeback qilamiz. 30 nechimi? Vo, 66. Agar to'xtaganida 200, vo, kayf bo'laverardi, lekin ну, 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 вообще чётко. Hozircha нормальный ketyapmiz. Xo'p, menga katta case aytmanglar, haligi 200, 300 lik case'lar aytmanglar. Kichkina-kichkina case'lardan, masalan, 60 lik, 40 lik mana shunaqa case'lardan qaysi yaxshi beryapti, man uncha bilmayman. Agar нормальный просмотр yeb, нормальный layk yig'sa, короче, полный comeback qilamizda, полный qaytaman agar. Нормальный просмотр qilib bersanglar, agar yo'q bo'lmaydigan bo'lsa, bo'lmaydi, короче. I 6 berdi, nechidan nechiga ochdik? O, 24 ga ochdik-ku. Yaxshiroq ber. E, мусор mi? Бля, 15. Bo'lmaydi, ketdik, tovuq bo'lmaysiz ekan. Minus berdi, бля. Yoqmadi menga. Yaxshi emas ekan. Nima deysizlar, jigaruxalar? Comebackni jinnisini qilamizmi? Agar bo'pti desanglar, comeback qilamizda agar. Нормальный, прям нормальный. Хотя бы bir 300-400 ta просмотр bo'lishi kerak-da. Вообще kam просмотр bo'lsa boru, odam video qilgisi kelmaydi-da. E, to'xtang, raqs ochmay, bitta 20% dan oshig'i bor. Biznes qiladi. Undan mana uni ochamiz qaniydi. Buqa. Mana shu ham zo'r. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Go. Bitta berib yubor, kattaroq bir yaxshi UC olib chiqib ketaylik, onasini emsin. Nimaga to'xtamaydi? Yaxshi bu ham. 84. Vo, to'xtaganda 516. O'tganda ham UMP emidi? O'tganda UMP bormi? Да. O'tganda 93 edi. Ну, ну, нормальный 89 yomon emas, yomon emas. Juda zo'r. Yaxshi. Onasini emsin. Yo, 40 plyus qilganimga hozir juda zo'r. Qaranglarda, oldinlar, блядь. Mani bilgan biladi, onasini emsin. Nima deysizlar, comeback qilaymikin a, jigarlar? Agar нормальный просмотр bo'lmasa, нихуя kerak emas, video qo'ymayman. O'zim uchun bildirib o'ynab yuraveraman. Такой. Agar чёткий просмотр yedirib bersanglar, ебать ish bo'lardi. Comebacklar qilib tashlardim. Jigarlarim, qani yo, давай, iltimos, o't, e, e. Somsa ye, somsa qilding-ku, yana bitta gol. Voy бля, yaxshi yo menimcha. 36. Ну, хотя бы 50 berganida bundan avvalgi minusda yaxshiroq qilib berardida. Ну, mayli, bizda balans 218. Okey. UC kerak bo'lganda o'sha chiqarib olardim 120 UC. Hozir 60 UC, 120 UC kerak emas. Ну, kattaroq UC bo'lib qolsa, agar 500-600 balansga ko'tarib ola olsak, chiqarib olishim mumkin, xudo xohlasa chiqarib olaman. Agar yaxshi balans bersa-da, endi bilmadim, bu ketishda kichkina-kichkina plyuschilar qilyapmiz. Beradimi, yo'qmi endi unisini bilmadim. Xo'p, 59 lar mana shulardan ochib ko'ramizmi? Qani, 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 qaysidan ochamiz? Hop. Давай, mana shu Himmeldan ko'rib yuborar. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ha? Хотя бы мифик. O, to'xta, 117 menimcha. Ha, 123 ko'rdinglarmi? Esimda ekan, ey. Endi aniq tiniq topmadim-u, ну, sal-pal esimda onasini emsin. 117 deb o'ylagandim, но 123 ekan. Ну, omadli open case bo'lyapti. Like bosib, obunani joq kalla qo'yib yuborsanglar obunaga. От души ish bo'lardi. Хотя бы like bosinglar hozirgi. Hozirgi like ham yetadi hozircha. Ko'proq like bosib, ko'proq komment yozsanglar, прям просмотр ko'p bo'ladi shunda, rekka chiqadi, yaxshi bo'lib ketadi. Qani go, давай, bismillahirrohmanirrohim. Bitta mana bunaqalardan berib yubor, jigar. Jigarim mani. Airdropim, давайте. Va o't faqat shu 9% ekan, e. O'tganda nima edi? Nima edi o'tganda? Mo очки mi? Qanaqadir? U ham мусор midi? Qani легендарный? A, u qo'shilmagan ekan, katta ekan u, нереальный ekan. Ochmaymiz, yaxshi emas ekan bu. Kod qildi balansni bilan. Nechiga ochuvdik? Nechilik case ochdik o'zi? Ye, бля, esimda yo'q. 49lik ochdik-a? Да, да, yaxshi. Да, 59liklardan yana bitta bosamizmi deyman-da. Jigarlarim. Xo'sh, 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 xo'sh. Скуф ochgim kelmayapti o'zi. Скуф постоянно yedirgan oldin ham. Hozir ham shunaqa bo'lsa kerak. Xo'p. Hozir Makimani ko'raylikchi bitta. Bitta foizlarini ko'rib olayda shuni. Yaxshi bo'lsa bosib yuboramiz. Ey, jigar, qotma. Foizlari qanaqa? 6%, 10%. Xo'p. Bitta 10%, 13% bor ekan a. 15% ham bor ekan. Ну, mayli, bismillahirrohmanirrohim deb ochib yuboraveramiz. Mayli, ketsa ketsin, onasini emsin. Bitta, bitta mana bunaqalardan bitta jinni berib yuborsa, вообще zo'r bo'lardi lekin. Реально. Voy. O't faqat o't, блядь. Asablarim buziladi shu narsaga, onasini emsin. Ha, qanday 19 berishi mumkin? Menga tushuntirib beringlar. Onasini emsin. Yo'q, alam qiladi-da, boru shu narsa boru. Mana shundan ochib yuboraveramiz, onasini emsin. Ketdi. Sizlar uchun jigarlar, qani, bismillahirrohmanirrohim. Go. Хотя бы 2x qidir pulimda. Voy, qanday? Заебал. Qanday qilib aynan mana shuni epicda berishi mumkin 20%. To'xta! Блядь, nimaga? Jalab, qanday to'xtamasligi mumkin, ey? Блядь. Jalab, пиздец, пиздец, пиздец. Mana shunday azartga kirsanglar, mana shunaqa bo'ladi. U nimaga to'xtamaydi, ey? Aynan shu. Okey. 20% ekanda, foiziga qarab ochmasa bo'lmayapti ekanda endi. Onasini emsin. Bitta jihatda qani foizlarini ko'rayda buni. 8% jalab. Bu normal ekan. 2.13%. Блядь, qani bismillahirrohmanirrohim. Qaranglar, o'shalarni tushiradi-da, aynan menga o'shalarni beradi, qarab turinglar. Da, men nima dedim? To'xtamaydi bu. 373 ga o'lib-o'lib qolsa ham to'xtamaydi. Вообще gap yo'q, PUBG sandan zo'ri yo'q aka. Nomer 1 san jalab, Dildirob biladi. Qani? A, endi 2 bo'ldimi? Bu yerdan 6 beradi. Bu yerdan nima tanlaymiz? Mana tanlayveramiz, похуй. 3 3ga bila 3 ga hali yebat bor ekan. Ay, блядь, 300 balans bor edi-ya. 60 yuz chiqarib olaversam bo'lar ekan-a. Ну да, 100 kerak emasdi. Ну baribir ham 60 yuz chiqarib olganimda edi. Afsuslanmasdim-da, полный слив bo'ldim demasdim-da. Tashlagan pulimga yarasha 100 chiqarib oldim derdim. Ну, ничего, mayli, sizlar uchun kontent. Agar shu video rekka chiqmay bir 20 ta 30 ta просмотр bilan qolib ketsa lekin shunday alam qiladi, shunday. Hay, go. Bitta bervor, kattaroq bitta 200-300 lik. Voy, jalab. Yo'q, qaranglar, nima ketma-ketdan shu мусор narsani qarang, bundan avval ham 15. Ketma-ketdan prям мусор narsa berish kerak bizaga. Nima uchun? Mana 416 qaranglar, nechilik keysdan tushirdi bu 416 ni? A, minglik keysdanmi? Voy jalab, долбоёб. Ey долбоёб. Dim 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 dim. Ana. Shu yerda bo'lma faqat. O xudoga shukur. 2x нормально. Нормально. Yaxshi. Hop, 52 olib turaveraylik. Shota yaxshi. Уже video 13 minutlik bo'ldi, jigarlar. Men 15 minutlik video qo'ya olaman faqat. Nomer ulamaganman chunki akkauntga. Xo'sh, voy billahi, shu yerdan chiqdi haromi. Xo'p, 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 bitta bitta keys ochamiz, qanaqadir. 49 ga da buqadan bitta bosib yuboraylik keyin shu bilan. Bitta 100 tushib ber, da по-братски jigar, bitta 63 chiqarib olay, afsuslanib yurmay keyin. Bu tashlaganimga onasini emsin, go. Iltimos, bismillahirrohmanirrohim, iltimos. Bitta 100 по-братски, iltimos, iltimos. O't, bu мусор jalab. Ko'ta ekansan, Bildirob. Yurakdan ko'ta ekansan lekin. Qaranglar, mana shu 34 2x qila olamizmi? E, to'xtanglar, barabanga. Ba, g'ildirak. Yana ketma-ketdan ikkita 3x. 34 ni 2x ga qo'yib, hali 2x ga 200 tikildi. 72. Ye, 5x ga 800 tikildi. 5x ga 800 tikildi. 5x tushsa-ya. Da, da, to'xta. Qarruhosh, пиздец, брат lar, пиздец, og'alar, nima bu? Nima? 170 balans. Oxirida tashlagan pulimni qaytarib oldim, jigarlar. Чётки прям. Короче, video 14,5 minutlik bo'ldi. Men 15 minutlik video qo'ya olaman. Ikkinchi qism agar da хотя бы 30 ta laykda ikkinchi qism chiqadi va ikkinchi qism chiqishi uchun sizlar 30 ta layk qilishinglar kerak. Ну, давай go, comeback bo'ladi agar 30 ta layk qilib ikkinchi qism chiqsa, comeback bo'ladi degani. Og'alar, давай от души, hammaga xayr, jigarlar. От души layk bosib ketinglar, jigarlar. Comeback qilishimni xohlaydiganlar bormi? Qani xohlaydiganlar, блядь, ey. Давай go, hammaga xayr.